Shu dilbarim makoniga o'xshaydi-ku. Yana ichib keldingizmi? Nima? Ha! Menga qara, xotin. Bu uyni egasi xo'jayin manman, tushunding? Meni so'roq qilishga haqqing yo'q. Man xo'jayinman. Xo'p, xo'jayinsiz. Xo'jayinsiz, bilaman. Mahpirat, man bunga anu E? Ering nima qilyotibdi bu yerda? Ha, endi uyni xo'jayini bo'lgandan keyin qayerda xohlasa o'sha yerda yotadi-da.